Abu ana o'ku o'libdi. Nima bo'libdi? Kasalmi? Yo'q, o'libdi. Alloh gunohlarini kechirsin. Bu odamning gunohi son-sanoqsiz. Qanday qilib kechirarkin? Allohning marhamati keng. Biz o'z vazifamizni bajaraylik. Jasadini yuvib ko'mish kerak. Bu yerda bu odamning janozasini o'qiydigan hech kimni topa olmaysiz. Nega? Bu doim mast bo'lib yuradigan gunohkor. Bir marta bo'lsa ham masjidimizga qadam bosmagan. Qanday qilib yaxshi odam edi deymiz? Kunduzi bo'lsa ham, Ramazon bo'lsa ham, doimo qo'lida shisha. Yonida bir talay bema'ni ayollar. Mahalladan shu ahvolda o'tib ketardi. Shuning uchun ham yiqilgan joyida qolaversin. Boshqalarga saboq bo'ladi. Qani ketdik. Buni shunday qoldiramizmi? Qoldirmaymiz. Bu ish o'zimizga qoldi. Yo'ra, g'assolxonaga olib boraylik. Ammo bu odamning oilasi bormi, bilmaymiz ham. Uni yomon odam deyishdi, lekin balki janozasiga kelishni xohlagan yaqinlari bordir. To'g'ri aytasan. Avval uyini so'rab surishtiraylik. Yaxshi. Assalomu alaykum. Kel o'g'lim. Haqqa afandining uyi shu mahol xolajon. Shu, ammo uyda yo'q edi. Tinchlikmi? Nega kelgandingiz? Xolajon, xudo sabr bersin. Haqqa afanda Allohning rahmatiga erishdi. Men yolg'iz qoldirib ketibdi-da. Biz janozasini o'tkazamiz. Nima kerak bo'lsa qilamiz. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Jasadi ko'chada qolib ketishidan qo'rqardi. Bechorani hech kim yoqtirmasdi, tanimasdi. Ha. U haqida yaxshi gap gapirishmadi. Ammo sizlar bu gaplarga e'tibor bermaysizlar. Unga yaxshilik qilibsiz. Bechora erim aytganiga ishonmagandim. Xonim, jasadim ko'chada qolishidan qo'rqma. Alloh taolo xolis bandasini yuboradi. Menga ham qo'rlik qiladi u. Boshimizda davlatimiz bor derdi. Erim alomat odam edi. Kechgacha do'konda ishlardi. Uyga qaytayotganda kimni qo'lida ichkilik shishasini ko'rsa, borini berib sotib olar. Uyga olib kelib to'kib yuborardi. Yo'ldan adashgan ayollarni ko'rsa, pulini to'lab uyga olib kelardi. Shu muddat ichida nasihat qilib, rivoyatlar aytib berardi. Mahalla aholisi boshqacha fikrda ekan. Mahalla aholisi meni erimni tanimas edi. Namoz o'qigani eng olis masjidlarga borardi. Biz ham Ramazon kuni namoz o'qigani eng uzoqdagi masjidga borgandik. Haqqa afandani o'sha yerda uchratdik. Bugungi hikmatni Haqqa afandining hayotidan olish nasib qilgan ekan.